Sabrina Oktamova hozirda maktab o'quvchisi. U maxsus seminarlarda ishtirok etib kelyapti. Ayni vaqtda IT texnologiyalardan foydalanishni ham o'rganmoqdaman, deydi qahramonimiz. Bugungi senator va yoshlar uchrashuvida men o'zimga qiziqarli bo'lgan savollarga javob oldim va hozirgi kunda biz yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'ldim. O'quv seminarlar biz uchun IT texnologiyasidan foydalanishimizga juda katta zamin bo'lmoqda. Bahs munozara, taklif va savollarga javob. Bularning barchasini Qarshi shahridagi Coworking markazida bo'lib o'tgan senator va yoshlar uchrashuvida ko'rishimiz mumkin. Bugun hamma yo'nalishda tub islohotlar amalga oshirilmoqda. Yig'ilishda so'zga chiqqanlar ham aynan ertamiz egalari uchun qanday imkoniyatlar yaratilayotganligi haqida to'xtalib o'tishdi. Yoshlarga berilgan imkoniyatlar, senatda ko'tariladigan vazifalar, o'sha madaniyat, yoshlar, fan, ta'lim sohasida beriladigan imkoniyatlar va kelajakda amalga oshirishlar doirasida senatorlarga fikrlar, takliflar bildirib kelmoqdamiz. Imtiyozli kreditlarni yanada ko'paytirish, yoshlarga keng ko'lamli o'sha yangi ish o'rinlarini yaratish, ularni o'sha biznes loyihalarini amalga oshirish, ularga berilgan imkoniyatlarni to'g'ri unumli foydalanib o'sha yoshlarni ish bilan ta'minlash, qishloq va shahar yoshlarida uy-joy bilan ta'minlash masalalari ko'rib chiqmoqda. Faol yoshlar hamda boshlang'ich tashkilot yetakchilari bilan birga tashkil etilgan muloqotda oliy dargohlarda tahsil olish uchun yoshlikdanoq ilmli bo'lish kerakligi alohida ta'kidlandi. Buyuk bobokalonlarimizdan bizgacha qolgan boy meros, kitoblarni mutolaa qilish orqali fikrlar kengayishiga erishish mumkinligi to'g'risida to'xtalib o'tildi. Shu singari uchrashuvlar hali o'tkazilishda davom etadi. Muhtaram yurtboshimiz aytganlaridek, mayli, yoshlar o'z davrining talablari bilan uyg'un bo'lsin, lekin ayni paytda o'zligini ham unutmasin. Biz kimmiz, qanday ulug' zotlarning avlodimiz degan da'vat ularning qalbida doimo aks sado berib, o'zligiga sodiq qolishga undab tursin.